Bugun men sizlarga avgust oyidan boshlab kuchga kirayotgan muhim o'zgarishlar haqida juda sodda, lekin batafsil tushuntirib beraman. Bu ma'lumot har bir oilaga, har bir ishlayotgan odamga, nafaqa olayotgan fuqarolarga, tadbirkorlarga, talabalarga, ota-onalarga va hujjat ishlari bilan yuradigan insonlarga bevosita tegishli. Eng muhimi, ayrim odamlar bu o'zgarishlardan foyda ko'rishi mumkin. Ayrimlar esa vaqtida harakat qilmasa ortiqcha to'lov, jarima yoki imtiyozdan mahrum bo'lish xavfiga duch keladi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki men bunday yangiliklarni oddiy xalq tili bilan tushuntirib boraman. Avvalo, asosiy masalani tushunib olaylik. Ilgari ko'p tartiblar qog'ozbozlikka, navbatga, turli idoralarga qatnashga bog'liq edi. Masalan, biror yordam puli, subsidiya, nafaqa, kompensatsiya yoki ma'lumotnoma kerak bo'lsa, odam avval mahallaga borardi, keyin tuman dorasiga borardi, undan keyin bankka, undan keyin yana boshqa tashkilotga yo'naltirilardi. Oddiy fuqaro uchun eng og'iri shunda edi. Qaysi hujjat kerak? Qaysi muddatda topshirish kerak? Rad javob bo'lsa nima qilish kerak? Pul qachon tushadi? Kim javobgar? Bularning hammasi aniq bo'lmasdi. Avgustdagi o'zgarishlarning asosiy ma'nosi shuki, hukumat bir nechta yo'nalishda tartiblarni aniqlashtirdi. Ayrim jarayonlarni elektron shaklga o'tkazdi, ayrim toifalar uchun yengillik berdi. Ayrim holatlarda esa nazoratni kuchaytirdi. Men buni shunday tushuntiraman, davlat bir tomondan aholiga qulaylik yaratmoqchi, ikkinchi tomondan esa imtiyoz va to'lovlar haqiqatan ham muhtoj, haqli va hujjati to'g'ri bo'lgan odamga yetib borishini xohlayapti. Demak, endi men eshitmadim, menga aytishmadi, hujjatim yetmay qoldi degan holatlar ko'proq odamning o'z e'tiborsizligiga bog'liq bo'lib qoladi. Birinchi muhim yo'nalish ijtimoiy yordamlar va nafaqalar bilan bog'liq. Ko'pchilikni aynan shu masala qiziqtiradi. Bolalar puli, moddiy yordam, kam ta'minlangan oila sifatida hisobga olinishi, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun imtiyozlar, yolg'iz keksalar yoki boquvchisini yo'qotgan oilalar uchun yordamlar. Oldingi tartibda ko'pincha ariza beruvchi oila daromadini, yashash sharoitini, oila tarkibini alohida isbotlashga majbur bo'lardi. Endi esa ko'p ma'lumotlar idoralararo elektron bazalar orqali tekshiriladi. Bu yaxshi tomoni. Ya'ni odam har bir qog'ozni ko'tarib yurmasligi kerak. Lekin bu yerda juda muhim nozik joy bor. Agar sizning bazadagi ma'lumotingiz noto'g'ri bo'lsa, masalan, siz allaqachon ishdan chiqqansiz, lekin siz tizimda hali ham ishlayotgan ko'rinsangiz yoki uyingizda ro'yxatda turgan, lekin aslida boshqa joyda yashaydigan odamning daromadi sizning oilangizga qo'shilib hisoblanayotgan bo'lsa, arizangiz rad etilishi mumkin. Oddiy misol keltiraman. Bir oilada ona 2 farzandi bilan yashaydi, eri chet elda. Lekin rasmiy pul yuborishi doimiy emas. Ayol bolalar puli uchun ariza beradi. Agar tizimda eri yuqori daromadli shaxs sifatida ko'rinsa yoki bank orqali kelgan pul doimiy daromad deb baholansa, komissiya yoki tizim bu oilani muhtoj emas deb chiqarishi mumkin. Bunday vaziyatda ayol qo'l qovushtirib o'tirmasligi kerak. U avvalo mahallaga borib oilaviy holatini tushuntirishi, keyin tegishli idoradan rasmiy ma'lumotlarni tekshirtirishi, zarur bo'lsa rad javobi ustidan qayta ko'rib chiqish bo'yicha ariza yozishi kerak. Chunki ko'p odamlar bir marta rad javobi olsa, bo'ldi, menga bermas ekan deb to'xtab qoladi. Aslida esa rad javobining sababi noto'g'ri ma'lumot, yetishmagan hujjat yoki tizimdagi eski yozuv bo'lishi mumkin. Ikkinchi muhim yo'nalish pensiya va nafaqa masalasi. Avgustdagi o'zgarishlar doirasida ayrim hisob-kitoblar, ma'lumotlarni tekshirish va to'lovlarni o'z vaqtida yetkazish bo'yicha tartiblar yanada tartibga solinmoqda. Men bu yerda pensionerlarga alohida murojaat qilaman. Sizlar eng ko'p e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bu ish staji. Arxiv ma'lumotlari, bank kartangiz, yashash manzilingiz va telefon raqamingiz. Nega? Chunki pensiya masalasida bitta noto'g'ri raqam yoki bitta tasdiqlanmagan ish davri oyma-oy pulingizga ta'sir qiladi. Masalan, odam 22 yil ishlagan, lekin tizimda 24 yil tasdiqlangan bo'lsa, u kamroq pensiya olishi mumkin. Yoki ayol kishi bir necha yil oldin boshqa tumanda ishlagan, korxona yopilgan, arxiv hujjati topilmagan. Bunday holatda endi iloji yo'q deb o'ylamaslik kerak. Tuman pensiya bo'limiga yozma murojaat qilinadi. Arxivga so'rov beriladi. Eski mehnat daftarchasi, buyruq nusxasi, ish haqi ma'lumotnomasi, guvohlar ko'rsatmasi kabi hujjatlar asosida masala qayta ko'rilishi mumkin. Uchinchi masala ish haqi, mehnat munosabatlari va rasmiy bandlikka tegishli. Hukumat oxirgi yillarda soyadagi ishni kamaytirishga harakat qilyapti. Avgustdagi yangilanishlar ham shu ruhda.
ish beruvchi xodimni rasmiylashtirishi, mehnat shartnomasini tizimga kiritishi, soliq va ijtimoiy to'lovlarni yashirmasligi kerak. Bu oddiy odam uchun nimani anglatadi? Agar siz qurilishda, savdoda, kafeda, tikuvchilikda, xizmat ko'rsatish sohasida ishlayotgan bo'lsangiz, lekin siz bilan rasmiy shartnoma tuzilmagan bo'lsa, bugun oladigan oyligingiz bor, lekin ertangi pensiyangiz, kasallik varaqangiz, homiladorlik nafaqangiz, mehnat nizosida huquqingiz zaif bo'ladi. Masalan, yigit oyiga 3 million so'm olib ishlaydi, lekin rasmiy shartnomasi yo'q. U 2 yil ishlaydi, keyin ish beruvchi ishga kelma deydi. Yigitni kompensatsiya talab qila oladi. Na ishlagan davrini pensiya stajiga qo'sha oladi. Na sudda oson isbotlay oladi. Agar shu odamda mehnat shartnomasi bo'lganida, hatto oylik kamroq ko'rsatilmagan, to'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lganida, uning huquqi ancha kuchli bo'lardi. Shuning uchun men har bir ishlayotgan odamga aytaman. Ish beruvchidan shartnoma talab qilish uyat emas. Bu janjal emas, bu sizning qonuniy himoyangiz. 4-yo'nalish kommunal to'lovlar va qarzdorlik masalasi. Avgust oyidan boshlab ayrim hududlarda to'lov intizomi, hisoblagich ko'rsatkichlari, onlayn to'lovlar va qarzdorlikni aniqlash bo'yicha nazorat kuchaytirilishi mumkin. Bu yerda ham ikki tomon bor. Bir tomondan odamlar haqiqatan istamoqligan elektr, gaz, suv uchun adolatli hisob-kitob bo'lishini xohlaydi. Ikkinchi tomondan noto'g'ri hisoblangan qarz, eski abonent raqami sobiq egadan qolgan qarzdorlik, hisoblagich almashtirilganda kiritilmagan ma'lumotlar odamni qiynaydi. Shuning uchun men maslahat beraman, kommunal xizmatlarda faqat og'zaki gapga ishonib qolmang. To'lov qilganingizda chekni saqlang, ilovada skrinshot oling. Hisoblagich ko'rsatkichini oyma-oy rasmga olib qo'ying. Agar sizga birdaniga 1 million yoki 2 million so'm qarz chiqib qolsa, darhol yozma murojaat qiling. Men to'laganman deyishning o'zi yetmaydi. Sizda isbot bo'lishi kerak. 5-masala tadbirkorlar uchun. Avgustdagi o'zgarishlar kichik biznes, yakka tartibdagi tadbirkorlar, o'zi band qilganlar, savdo va xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadiganlar uchun ham ahamiyatli. Endi ko'p jarayonlar raqamli iz qoldiradi. To'lovlar, elektron chek, shartnomalar, soliq hisobotlari, ijaraga olingan joy, xodimlar ro'yxati. Bu nimani anglatadi? Agar siz kichik do'kon ochgan bo'lsangiz, mahsulot sotyapsiz. Lekin hujjat yuritishni e'tiborsiz qoldirsangiz, keyin tekshiruv kelganda men bilmagandim degan javob ishlamasligi mumkin. Lekin yaxshi tomoni ham bor. Rasmiy ishlagan tadbirkor bankdan kredit olishda, subsidiya olishda, davlat dasturlarida qatnashishda, katta korxonalar bilan shartnoma qilishda ko'proq imkoniyatga ega bo'ladi. Masalan, ayol kishi uyida pishiriq tayyorlab sotadi. Agar u o'zi band qilgan sifatida ro'yxatdan o'tsa, mijozlardan to'lovni tartibli qabul qilsa, daromadini oddiy shaklida hisoblab borsa, keyin kichik uskunalar olish uchun imtiyozli kredit yoki grant dasturiga murojaat qilganda uning faoliyati ko'rinib turadi. Aksincha, hamma narsa naqd. Hech qanday ishsiz bo'lsa, u o'z mehnatini isbotlashda qiynaladi. Shuning uchun men tadbirkorlarga doim aytaman. Hujjat sizni jazolash uchun emas, ko'p holatda sizni himoya qilish uchun ham kerak. Endi kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar esa ortiqcha vahimaga tushmasligi kerakligini aniq ajratib beraman. Xavotir olishi kerak bo'lganlar, hujjatlari eskirganlar, pasport yoki ID kartadagi manzil amaldagi yashash joyiga mos kelmaydiganlar. Oilaviy tarkibi o'zgargan bo'lsa ham ba'zida yangilamaganlar, norasmiy ishlayotganlar, kommunal qarzini tekshirmaganlar, bolalar puli yoki subsidiya uchun bir marta rad javobi olib sababini o'rganmaganlar. Shuningdek, uy-joy hujjati tartibsiz bo'lganlar, eski kadastri bor, lekin meros oldi-sotdi yoki hadya rasmiylashtirilmagan bo'lsa, bunday odamlar ham ehtiyot bo'lishi kerak. Ortiqcha xavotir olmasligi mumkin bo'lganlar hujjatlari to'liq. Ish joyi rasmiy, bank kartasi faol, yashash manzili to'g'ri, kommunal to'lovlarni muntazam tekshirib boradigan, ariza berganda javoblarini saqlaydigan odamlar. Lekin men bunday odamlarga ham beparvo bo'lmang deyman. Chunki tizim elektron bo'lgani bilan xato bo'lishi mumkin. Masalan, familiyada bitta harf noto'g'ri yozilsa, bolangizning tug'ilganlik guvohnomasidagi ma'lumot bazaga noto'g'ri tushsa, bank karta muddati tugasa, to'lov kechikishi yoki ariza qaytishi mumkin. Endi istisnolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat shuki, hamma o'zgarishlar bir kunda hamma joyda bir xil ishlay boshlamasligi mumkin. Ba'zi tartiblar respublika bo'yicha kuchga kiradi. Ba'zilari hududlarda bosqichma-bosqich joriy qilinadi. Ba'zilari texnik tizim tayyor bo'lgandan keyin to'liq ishlaydi.
Shuning uchun siz qo'shningizdan eshitgan gap bilan qaror chiqarmang. Qo'shningizning holati boshqa bo'lishi mumkin. Uning oila tarkibi boshqacha, daromadi boshqacha, hujjati boshqacha, tumani boshqacha. Eng to'g'ri yo'l rasmiy manbadan tekshirish va yozma javob olish. Ikkinchi nozik jihat. Imtiyoz bor degani hamma avtomatik oladi degani emas. Masalan, biror toifadagi fuqarolarga subsidiya yoki yordam nazarda tutilgan bo'lsa, baribir mezon bo'ladi. Daromad chegarasi, oila tarkibi, mulk holati, avtomobil bor yo'qligi, oldin olingan yordamlar, ro'yxatdagi odamlar soni, bolaning yoshi, nogironlik guruhi, talabalik shaxli kabi omillar hisobga olinadi. Odamlar ko'pincha falonchiga beribdi, menga bermadi deydi. Men bunday vaziyatda birinchi savolni beraman. Siz rad javobida nima deb yozilganini o'qidingizmi? Sababini bildingizmi? Qaysi mezon bo'yicha o'tmadingiz? Agar sababni bilmasangiz, keyingi safar ham xatoni takrorlaysiz. Uchinchi nozik jihat, ayrim qarzlar va majburiyatlar imtiyozga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, aliment qarzdorligi, soliq qarzi, ijro hujjatlari, kredit bo'yicha muddati o'tgan to'lovlar. Kommunal qarzdorlik ayrim xizmatlarda muammo tug'diradi. Bu har doim ham yordam puli bermaydi degani emas, lekin sizning moliyaviy holatingizni baholashda yoki boshqa davlat xizmatlaridan foydalanishda ko'rinadi. Shuning uchun men fuqarolarga maslahat beraman. Qarzingiz borligini yashirishga urinmang. Avval uni rasmiy ko'ring. Bo'lib to'lash imkoniyatini so'rang. Kerak bo'lsa, kelishuv tuzing. 4-nozik jihat. Og'zaki maslahat va rasmiy javob bir xil kuchga ega emas. Idorada ishlaydigan xodim sizga bo'lmaydi deb aytishi mumkin. Lekin bu yakuniy qaror emas. Siz ariza topshirganingizdan keyin rasmiy javob olishingiz kerak. Rasmiy javobda rad sababi asos bo'lgan norma, qayta murojaat qilish yoki shikoyat qilish tartibi ko'rsatilishi lozim. Agar siz faqat eshik oldida eshitgan gap bilan uyga qaytsangiz, o'zingizning huquqingizdan foydalanmagan bo'lasiz. Endi eng amaliy qismga kelamiz. Siz bugundan boshlab nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. ID karta yoki pasport, tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki ajrim hujjati, bolalarning hujjatlari, nogironlik ma'lumotnomasi, pensiya daftarchasi yoki pensiya ma'lumotlari, mehnat daftarchasi, diplom kadastr, ijara shartnomasi, bank karta ma'lumotlari tartibda bo'lsin. Hujjatlarning nusxasini telefoningizda alohida papkada saqlang. Rasm tiniq bo'lsin, hujjatning to'rt burchagi ko'rinsin. Ikkinchi qadam, My.uz soliq ilovasi, bank ilovasi. Kommunal xizmatlar shaxsiy kabineti kabi rasmiy elektron xizmatlardan foydalanishni o'rganing. Agar o'zingiz qiynalsangiz, farzandingizdan, ishonchli qarindoshingizdan yordam so'rang. Lekin login, parol, SMS kodlarni begona odamlarga bermang. Hozir ko'p muammolar aynan shu yerdan chiqyapti. Odam yordam so'raydi, kimdir uning nomidan kiradi. Keyin kredit, qarz yoki boshqa noxush holat yuz beradi. Elektron raqamli imzo bo'lsa, uni ham juda ehtiyot qiling. Uchinchi qadam, agar ijtimoiy yordam yoki subsidiya olmoqchi bo'lsangiz, avval oilangiz haqidagi ma'lumotni tayyorlang. Oilada nechta odam yashaydi? Kim ishlaydi, kim o'qiydi, kim nogironligi bo'lgan shaxs, kim vaqtincha ishsiz, qanday daromad bor, qanday xarajatlar bor. Masalan, ijara to'laysizmi, davolanish xarajati bormi, bolalar bog'cha yoki maktab xarajati bormi? Bularning hammasini yozib oling. Ariza yozganda yordam kerak deb umumiy yozmang. Aniq yozing. Oilamda 5 kishi bor. 2 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Doimiy daromadim oyiga falon so'm, ijara to'lovim falon so'm, davolanish uchun muntazam xarajat bor. Aniq yozilgan ariza jiddiyroq ko'riladi. 4-qadam, rad javobi olsangiz, darhol sababini o'qing. Masalan, daromad yuqori, hujjat yetarli emas, oila tarkibi mos emas, mulk mavjud. Ma'lumot tasdiqlanmadi degan javoblar turlicha ma'noga ega. Agar daromad yuqori deyilgan bo'lsa, qaysi daromad hisoblanganini tekshiring. Agar hujjat yetarli emas deyilgan bo'lsa, qaysi hujjat yetishmaganini aniqlang. Agar oilada tarkibi mos emas deyilgan bo'lsa, ro'yxatda kimlar turganini ko'ring. Shundan keyin qayta murojaat qiling yoki yuqori tashkilotga shikoyat yozing. 5-qadam, ishlayotgan bo'lsangiz, mehnat shartnomangizni tekshiring. Oylik miqdori, lavozim, ish vaqti, dam olish kuni, ta'til, sinov muddati, ishdan bo'shatish tartibi yozilganmi? Ish beruvchi keyin rasmiylashtiramiz desa, bu keyin sizga zarar bo'lishi mumkin. Oylikni karta orqali olish imkonini so'rang. Har oy qancha pul olganingizni yozib boring. Agar ish joyida nizoli vaziyat chiqsa, telefon yozishmalari, buyruqlar, jadval, guvohlar, to'lov izlari muhim bo'ladi. 6-qadam, kommunal xizmatlar bo'yicha abonent raqamingizni tekshiring. Uy sizniki bo'lsa,
kadastr va abonent ma'lumotlari mavsumi. Ijarada tursangiz, egasi bilan to'lov mas'uliyatini aniq kelishib oling. Hisoblagich ko'rsatkichini har oyning bir sanasida rasmiy olib qo'ying. Masalan, har oyning 25 kuni elektr, gaz va suv ko'rsatkichlarini rasmiy olib, alohida papkaga saqlasangiz, keyin nizo chiqsa, bu sizga katta yordam beradi. To'lov cheklarini kamida 1 yil saqlash yaxshi odat. 7-qadam tadbirkor bo'lsangiz, faoliyatingizni tartibga soling. Ro'yxatdan o'tish, soliq rejimini tanlash, ijara shartnomasi, xodimlar bilan shartnoma, elektron to'lov, mahsulot kelib chiqish hujjati, chek berish masalasini e'tiborsiz qoldirmang. Kichik biznesda eng katta xato shu odam savdosi yurib ketgandan xursand bo'ladi, hujjatni keyinga qoldiradi. Keyin tekshiruv, mijoz bilan nizo, soliq savoli yoki kredit olish jarayonida qiynaladi. Boshida tartib qilinsa, keyin ish ancha yengil bo'ladi. Men yana bir muhim narsani alohida aytaman. Hech kim sizdan pul so'rab, yordamingizni chiqarib beraman, subsidiya qilib beraman, pensiyangizni oshirib beraman, qarzingizni o'chirib beraman desa, darhol ehtiyot bo'ling. Rasmiy to'lov bo'lsa, bank yoki davlat xizmatlari orqali bo'ladi. Qo'lga pul berish, tanish orqali ish bitirish, hujjatni soxtalashtirish keyin sizni yanada katta muammoga olib kiradi. Ayniqsa imtiyoz, nafaqa, subsidiya, kredit, yer yoki uy-joy masalasida firibgarlar ko'p uchraydi. Siz faqat rasmiy idora, rasmiy sayt, rasmiy ariza va rasmiy javob bilan ishlang. Xulosa qilib aytsam, avgustdagi o'zgarishlarning eng katta ma'nosi shuki, endi hujjati tartibli, ma'lumoti to'g'ri, arizasi aniq, huquqini biladigan odam yutadi. Beparvo, keyin ko'ramiz deb yuradigan, hamma narsani og'zaki gap bilan hal qilmoqchi bo'lgan odam esa muammoga duch kelishi mumkin. Bu yangiliklardan qo'rqish kerak emas, lekin e'tiborsiz ham bo'lmaslik kerak. Har bir fuqaro o'z hujjatini, daromadini, to'lovini, arizasini va javobini nazorat qilsa, ko'p muammolar oldindan hal bo'ladi. Sizlardan iltimos, izohlarda yozib qoldiring. Sizning hududingizda avgust oyidan boshlab qaysi o'zgarishlar sezildi? Qaysi masalada tushunmovchilik bor? Qaysi yordam yoki imtiyoz bo'yicha savolingiz bor? Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarni alohida tahlil qilib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot bir oilaning vaqtini, pulini va asabini saqlab qolishi mumkin.